Akalar, xudo xohlasa 5 yarim qilgan yukimiz yo'lga chiqib ketdi. 802 Shendrayimiz. Unga mishalka va palovkalarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa cheklanmagan miqdorda bor. Hoji akalar, oh yo'q. Yaxshi kunda ko'rishsak aka, salomat bo'lasizlar. Yaxshi yetmanglar. Bo'ldi aka. Yaxshi yetmanglar. Ha. Klientlarimiz ketishyapti. Ustoba, takliflar yo'qmi? Sombay aka, takliflar yo'qmi? Taklif bor. Qanday? Taklif bersak ko'nasizmi? Siz. Sharoit ko'targan ha. Sharoit yo'q. Nima, zo'r xudo xohlasa. Yangi yilga chiroyli nima qilamiz. Aloqaga chiqib, ham tayyor ham bo'lyapti, tayyorlari ham bor.